Herobrine, qara, bu kravatingni bu yerga emas, mana bu yerga qo'y. Sababi tongda turasan, sandig'ingni ochasan. Bular nima tag'in? Kerak bo'ladi deb olib qo'yganman-da. Yo'q, bu kravat menga umuman bu yerda turishi qulay emas. Qara, bu yerga qo'yasan, mana endi chiroyligina turdi. Qara, Herobrine, buni qochib tur, nima deyotgandim? Ha, buni olasan, mana. Bu yerga qo'yasan, mana. Chiroyligina turdi. Yo'q, meni tushunmayapsan. Qara, buni men olaman, bu yerga qo'yaman. Shunda bu keng bo'ldi. Mana bu yerda nima qilaman axir, yotoq turmasa. Ana, endi kengroq bo'ldi. Nima? Nimani ovoz chiqdi? Bilmadim, Herobrine. Nima? Bu nima bo'ldi tag'in? Qani, ko'raylikchi. Zumradlardan bir nima ko'rdim men. Ha, men ham ko'rdim. Nima? Bu nima? Zumradlardan ko'pmi? Ko'rmisan, oldingda zumradlar turibdi-ku. Bularni barchasini olib men boyib ketaman. To'xtab tur, Herobrine, ichkarida bir nima bordir. Qara, bu yerda teshik bor ekan. Agarda buni ichida hech nima bo'lmasa, men barchasini olib boyib ketaman. Nima, bu yerda parkur bor ekan? Ha, Herobrine, bu yerda parkur bor ekan. Qara. Sekin astalik bilan lavaga tushib ketmay o'tamiz. Yo'q. Nimaga tushib ketdim? Axir men nimaga tushib ketaman? Sen qanday qilib chiqding u yerga? Qo'rqma, men bu yerga checkpoint qo'yib qo'ydim. Balkim bu hammamizga ishlardir-a. Balkim. O'ldim. Qani? O, ishlarkan. Bu yerdan qanday qilib o'tamiz o'zi? Herobrine, men menimcha tushundim. Hozir mana bu yerga sakrab turib shalkerni bosish kerak. Yo'q, ulgura olmadim. Qara, men zo'r yo'lni o'ylab topdim. Mana u shalkerni ustiga bosaman, keyin esa sakrayman. U, ulgurdim, lekin narigi blokka sakra olmadim. Sakrab turib shalkerni ustiga bosish kerak. Yo'q, ulgura olmayapman. Qara, Herobrine, men zo'r yo'lni topdim. Hozir men bu shalkerni ochaman. Mana ochib turibman. Endi sen o'tishing mumkin. Tezroq kel. Xo'p, hozir boraman. Kutib tur, mana keldim. Qani. O, o'tdim. Endi sen ochib tur, Herobrine. Hop, ana, yo'q. Pachoq, shundan ham o'tolmadingmi? Mayli, hozir boraman, kutib tur. Va nihoyatga kelding. Bu yerga sakra endi. Hozir, mana. Hop, ana o'tdim. Nimaga bu yerga suv qo'yibdi? Men bu yerga tushmasam. Men o'tolmay qoldim, bu yerda qolib ketdim. Hozir yoningga o'zim boraman. Aytdim men senga ko'p ovqat yeyverma deb. Qara endi sen slime bloklar ham ko'tarmay qoldi. Og'zingni, men bu yerda o'tolmayotganda sen u yerda bir nimalarni aytyapsan. Qara, hozir bir deganda o'taman sen aytganing uchun. Qara, mana bosdim. Endi sekin sakraymiz va ana ko'rdingmi? Bir deganda o'tdim. Pachoq, qanday qilib bir urinishda o'tding? Hamma narsani o'zini ustasi qilish kerak-da. Oho, bular nima tag'in? Buni men olaman. Nimaga u yerga qo'yding? IQ ondan past desam yig'laysan. Qara, u yerda boshqa blok qo'ysa, ana u yerda to'xtab qoladi. Ana u narsa esa uchadi. Shuning uchun qo'yish kerak. Qara, sen undancha mana u nima xizmat qilishini o'rganib tur. Men tushunmayapman buni qayerga qo'yishini. Herobrine, qara, biz buni bu yerga qo'yamiz menimcha. Ana u tomonga redstone signal borsa, bizni mexanizmimiz ishlab ketadi. Mana qo'yamiz. Endi ishlashi mumkin. To'xta, endi bizga richak yoki tugma kerak. Men ham tushunyapman. Mana u yog'ochdan tugma yasasa bo'ladi. Ha, to'g'ri. Buzamiz, maydalaymiz va yasaymiz. Endi bizda tugma bor. Tugmani endi tezroq qo'y, mexanizmni yo'q. Men qiziqib ketyapman. Albatta, Herobrine, hozir mana qo'ydim. Endi bosdim. O, nimadir ishlab ketdi. O, bu yerda eshik ochildi. Endi bu yerda nima qilishimiz kerak ekan? O, bu yerda shishali devor bor ekan. Men tushundim shekilli. Bu yerga kel. Hozir boraman. Qara, men tushundim. Hozir men ana u tomondagi tugmani bosaman. Sen esa bu potion bilan ana u tomonga uchasan. Keyin esa ana u slime'ga sakrab blokka tushishing kerak. Tushundingmi? Ha, tushundim. Men esa bu yerda nima bo'lishini kuzataman. O, mana, yo'q, men tushamadim. O, men topdim. Bu yerda zinapoya bor ekan. Shunga minib qolishim kerak, lekin ulgura olmadim. Men ham minishga ulgura olmadim. Yana bos. Mana ko'raylikchi qani. Bos. O, mana. Yo'q, oshib ketdim ozgina. Sen mindingmi, Herobrine? Yo'q, ulgura olmadim. Unda kel, joy almashib ko'ramiz. Endi mana u tugmani men bosaman. Va yugur. Ana zinapoya chiqdi. O, lekin ulgura olmadim. Senchi, Herobrine? Yo'q, men ham tushib ketdim. Kel, yana urinib ko'ramiz. Men maksimal tarzda uzoqroqda turaman. Va yugur. Ana, yugur. O, ozgina qoldi. Menga ham ozgina qolgandi. Tayyormisan, Herobrine? Ha, bos. Bosdim. Yugur. Ana. Ha. Yo'q, yana ozgina qoldi. Ozgina qolganda. Qani, bosamiz. Yugur. Ana, chiqdi. Yo'q. Yana bir blok. Nimaga? Yana bir marta urinib ko'ramiz. Qani, tezroq. Buni shunda eplayman. Yo'q, eplolmadim. O, Herobrine, sen nimaga sakrading hozir? Seni o'yladimda yolg'iz qolma deb. Ha, mayli. Tezroq, tezroq, tezroq. O, yana sen ham ulguryapsanmi, Herobrine? Yo'q, umuman ulgura olmayapman. Mayli, kel unda yana bir marta urinib ko'raylik. Yo'q, bo'ldi, men charchadim. Kel endi o'rin almashamiz. Mayli, Herobrine, bor o'rningga bor. Men esa bu yerda turaman. 1, 2, 3, tugmani bos. Herobrine, to'xta, men ulgura olmay qoldim. Nimaga ulgura olmayapsan, pachoq? Buni sendan ham so'rash kerak. O'zing ham ulgura olmading-ku. 1, 2, 3 bosdim. Yo'q, Herobrine, men ulgura olmayapman. To'xtab tur. Mayli, 1, 2, 3. Yo'q, Herobrine, tez sanayapsan. Lekin sal qolganda. To'xta, Herobrine, boshidan. Men ulgurdim, sen pachoqsan, men ketyapman. To'xta, Herobrine. O'lib qoldi. Yarim jonim bor edi, pachoq. Endi boshidan kelishga to'g'ri keladi. Va nihoyat kelding-a. Endi o'rningga tur, tezroq. 1. To'xta, Herobrine, to'xta. Ozgina qolganda sen ham gapiraverib boshimni og'ritding. Sanayman. 1, 2, 3, bos. O. Yo'q, ozgina qolganda. Kel endi tezroq. Bo'la qol. 1, 2, 3. To'xta, ulgura olmay qoldim. Sen ulgurdingmi? Qanday qilib? Hamma narsani o'zi ustasi qilsa yaxshi qiladi. Bo'ldi, o'zingni maqtayverma. 1, 2, 3, bos. Ozgina. Yo'q. Sekin tushamiz. Ozgina qolganda lekin. 1, 2. To'xta, kel o'rin almashamiz. Xo'p, Herobrine, nima desang shu? Qani birgalikda 1, 2, 3. Ket. Ozgina. Yo'q. Yana. 1, 2, 3, ket. Bo'l. Yo'q, ozgina qoldi, ozgina. Sen o'tdingmi? Zo'r. Tabriklayman, Herobrine. Rahmat, endi ishini ustasi qilish kerak. Bo'ldi, Herobrine, bas qil. Mana men ham o'tdim-ku. Nimaga men maqtanmayapman? Sen endi maqtanishga loyiq ish qilmading-da. Nima? Bo'pti, kechir. Mayli, endi bu yerdagi labirintni o'taylik. Yo'q, bu yerda yo'l yo'q ekan. Bu yerda yo'l borga o'xshaydi. Yo'q ekan. Bu yerdan o'tmaymiz, to'g'riga yuramiz. Endi bu yerga boramiz. Herobrine, qayerga ketib qolding? Men chiqish yo'lini umuman topa olmayapman. Men ham boshim aylanib ketdi. Herobrine, men seni topib oldim. Nima qilishimiz kerak hozir bu yerda? Topa olmayapman, boshim aylanib ketdi. Qayerda o'zi chiqish yo'l? Men topganga o'xshayman. Nima? Herobrine, men qayerdaman o'zi? Bu yerga kel, bu yerga. Hozir boraman. Bu yerga tezroq kela qol. Hozir boryapman-ku mana. Aldadim, bu yerda chiqish yo'q. Nimaga aldaysan odamni? Yo'q, aldamadim, lekin topdim deb o'ylayapman-da. O'zi qayerda? Boshim og'rib ketdi. Men topdim, tezroq yonimga kel, qara. Hozir boryapman. Topdik. Bu yerda ham parkur bor ekan. Tushib ketdim. Herobrine, shuning uchun asta-asta bu yerdan o'tish kerak-da, mana ko'ryapsanmi, mana. Tushib ketdim. Endi esa sekin, mana, sekin. O'tyapman. Sekin. Bu yer qiyin bo'ladi endi. Muzli ekan. Sekin, asta, mana o'tyapman. Ko'rdingmi, Herobrine, shunaqa qilib asta o'tish kerak. Yo'q. Ozgina qolgandi. Men ham o'tyapman mana. Qara. Mana sekin. Tushib ketdim. Sen ham menga o'xshab shu yerda tushib ketdingmi? Endi yana sekin, asta avaylab. Bu yer qiyin bo'ladi endi, muz. Sekin. Mana. Sekin, asta, sekin. Shu yerda qiyin. Sekin. O'tdim. Ana yerda bir nimalar ko'ryapman. Yo'q, nimaga sakrab ketdim? Nimaga? Ozgina qolganda ana yerda bronyalar ko'rdim men. Oxirida menimcha boss bo'ladi-yu. Ha, menimcha bir katta boss bo'lsa kerak. Qaytadan o'taman. Sekin. Yo'ldan qoch. Herobrine, men qulatayin deding. Sekin o'tamiz. Yo'ldan qoch. Sekin. Qanday qilib Herobrine? Tushib ketayin dedim. Sekin. Asta. O'tayin deyapmiz. Asta. Herobrine, tezroq. Asta. Asta. O'tdim Herobrine. Mana ularga qara. Buni men olaman. Bu yerga qo'yamiz buni. Mana. Maska qolib ketibdi-ku. Mana. Endi men qanaqa bo'ldim? Oltin olma, o'q. O'qni olamiz. Albatta o'qni olish kerak. Mana bu yerda kamon, totem, shitni ham olamiz. Qilich bo'ldi. Qani bir o'zimizni ko'raylikchi. Yaxshigina bo'pmiz. Mana totemni olib olamiz. Qilichni qulayli yerga qo'yamiz. Bo'ldi. Men endi o'lmasman. Men ham. Bo'ldi, ketdik, Herobrine. Nimani kutyapmiz o'zi? Hozir. To'xtab tur. Hozir mana niqobimni kiyib olayin. O, yarashdimi, qani ko'r? O, Herobrine, bu senga juda ham yarashdi. Endi ketdikmi? Ha, ketdik. Bo'la qol, bo'la qol, bo'la qol, bol. Seni ortingdan boryapman-ku, Herobrine. Ey, qani endi boss? Nima? Mana buni boss desa bo'ladi. Qara, Herobrine. O'zi ham kattagina boss ekan. Nimaga buni urib bo'lmayapti? Ha, Herobrine, nimaga urib bo'lmayapti? Uchirib yuboryapti. Ur uni, ur, ur. O, joni yaxshigina ketyapti. Hozir olmamni yeb olay. To'xta, nimaga bunga o'q ta'sir qilmayapti? Hozir ko'rayinchi. Nima? Nimaga bunga o'q ta'sir qilmayapti rostdan ham? Nima? U meni uryapti. To'xta, to'xta, qilich bilan qoqamiz uni. Qilich. Yo'q. U meni muzlatdi. Vaqtdan foydalanib uni urishim kerak. Yaxshi, Herobrine, uni jonini anchagina olib qo'yding. Yo'q, qoch, qoch, qoch. Nimaga? O'zing qochmasang hozir bilib olasan. Yo'q, mani anchagina jonimni oldi. Hozir olmamni yeb olayin. Men ungacha uni chalg'itib turaman. Bo'l, tezroq. Kel yordamga endi. Keldim, mana yordamlashyapman. Tez. Ozgina. Oo, bo'ldi. Uni biz o'ldirdik. Ha, Herobrine, biz buni uddaladik. Men bu darajalarni olaman. Mayli, Herobrine, olishim mumkin. To'xta, bu sholkerni ichida nima? Biz boyib ketdik, Herobrine, biz boyib ketdik. Nima qilyapsan? Uzr. Mana biz boyib ketdik, Herobrine. Buni ichida hammasini olib ketaman. Hammasini. Do'stlar, qarang, menda qancha zumrad bor. Endi biz Herobrine bilan boymiz. Endi esa bularni sekin uyga olib qaytamiz. Yo'q! Obuna bo'linglar!